Qornimga siqqan nima, uyimga sig'maysanmi? Qorningga sig'may qolsa o'sha sani qizing. Shuni deyapti onalar hozir. Qornim tor, qorniga siqqan ekan shu, endi keng uyimga sig'maysan, sig'adi. Unaqangi qizingdan 50 ta sig'adi. Bitta sig'ish rol o'ynamayapti. Uni erta o'ti innini ersiz qolgan qizing nima bo'ladi degan savol. Ota o'zi aytyapti. Otani gapini qarang, ya qori qizim oilasi buzildi, bitta bolasi bor. Bitta bolasi degani bor, yana 20-21 yashar degani. Kirgildan dom olib chiqib qo'ydim deyapti. Bu nima bu? Bu do'kon ochib berishda tayyor. Nima deb tushunish mumkin buni? Bugun shu boshida do'ppisi bor, masjiddan chiqib gapirayotgan bitta namozxon, bir g'urursiz, hamiyatsiz bitta dada ham deb bo'lmaydi uni. Bitta manekenni gapi bu.